Chorvadorligi bor akalarimiz uchun 220 tokda ishlaydigan универсальный lentalik дробилка lar so'ragan akalarimizga agroservis do'konlarimizda yangi partiyada lentalik alligator дробилка larimiz yetib keldi. Hozir bu lentalik дробилка larimizni sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlari, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boradigan bo'lsangiz, bu lentalik дробилка larimizni ishlash jarayonlarini ham ko'rib chiqamiz, akalar. Hozirgi paytda 220 tokda ishlaydigan lentalik дробилка larimizni e'tibor beringlar. Bizni do'konlarimizda bunkerli variantlari, lentasi uzunroq, kaltaroq, har xil assortimentidan yetib kelgan. Xohlaganlarga bunkersiz, pichoqlari haqiqiy po'latdan ishlangan original modelidan ancha munchaga o'tmas bo'lib qolmaydi va oldi tomondagi pichoqlari ham, akalar, anchagina ko'proq qilib ishlangan variant hisoblanadi. Undan tashqari, xohlaganlar uchun bunkerli variantni lentasi kaltaroq variantlaridan ham olib kelib qo'yganmiz, lentasi uzunroq variantlaridan ham bizni do'konlarimizdan topishlaringiz mumkin. Videoni oxirigacha kuzatib boramiz, akalar, ishlash jarayonlarigacha qo'yib ko'rsatib beramiz. Xo'p, videoni boshlashdan oldin videoga like bosib, kommentariyaga omad deb yozgan akalarimizga kelganlaringizda mana shu дробилка larimizni narxlarini eng arzon narxlarda va скидка narxlarda qilib beramiz, akalar. Birinchi navbatda narxlari bilan tanishtirib o'tib ketadigan bo'lsak, hozirgi paytda bu lentali дробилка larimizni eng arzonchi modellarini atiga 4 million so'mdan boshlab 6,5 million so'mgacha modellari bor. Bularda komplektdagi, e'tibor berishlaringiz mumkin, lentalari va bunkerli, bunkersiz variantlari va undan tashqari motorlarni kilovatiga qarab 3 kilovat, 5 kilovat va 6,5 kilovatli har xil motorlari bor. Alyuminli, mis отмотка li har xil assortimenti bo'lganligi uchun kelsalaring, uyingizda tokka qarab turib motorlarini moslab berish imkoniyatlari bor. Xo'p, дробилка larimizni ma'lumotini tanishtirishdan boshlaydigan bo'lsak, birinchi navbatda bunkerli variantlarini tanishtirishdan boshlaymiz. E'tibor berishlaringiz mumkin. Ho'l, quruq, xashay, beda, somon, press, poya mahsulotlaringizni bu yerga qo'yasiz va o'zi avtomatik tortib olish funksiyalari bor. Buni mana ochilgan variantida e'tibor beringlar. Bu yerdan tortib oladi va ichki tomon o'zini shneklari yordamida o'zi avtomatik tortib oladi. Shneklari ham anchagina yanchib, original modellaridan qo'yib ishlangan, anchagina yanchishga osonroq bo'ladi va undan tashqari ichki tomonda ikkinchi обработка sigacha qo'yilgan. Buni pichoqlarini orasi ham juda ham yaqin qilib ishlangan bo'ladi. Bu degani sizga eng mayin holati 1, 1,5, 2 santimetrgacha katta kichiklikda molingizga, qo'yingizga va parrandalaringizga berish uchun har xil mahsulotlaringizni chiqarish uchun mo'ljallangan hisoblanadi. Xo'p, buni, akalar, ikkitadan скорость lari bo'ladi. Birinchi скорость ga qo'yadigan bo'lsangiz, yirikroq qilib chiqaradi. Ikkinchi скорость ga qo'yadigan bo'lsangiz, mayinroq qilib chiqaradi. Va undan tashqari bu дробилка mizda oldi tomon подшипник li varianti bo'ladi. Mana shu pichoqlarni o'zini ham olib qo'yib ham foydalanishlaringiz mumkin. Bundan oldingi partiyalarda yetib kelgan modellarida bular olinmas edi. Buni faqatgina mana shu holatda turgan payti ремень ni olib qo'yib ishlatish kerak bo'lardi. Lekin bularda endi bemalol подшипник ni yechib, oldi tomondagi pichoqlarni olib qo'yishlaringiz mumkin. Bu nima uchun yordam beradi? Bu sizga juda ham mayin qilib chiqarib yuboradigan bo'lsa, bemalol buni olganingizdan keyin sizga o'zingiz xohlagan razmerga chiqarib bera oladi. Xo'p, oldi tomon pichoqlarini ham bitta e'tibor beringlar, akalar. 8 qatorli, 10 qatorli, 15 qatorli har xil variantlari bor. Bularimizni sifat tomonlama e'tibor berishlaringiz mumkin. Pichoqlari ham anchagina qalin pichoqlardan ishlangan bo'ladi va 64 talik katta pichoqlardan ishlangan bo'ladi. Xo'p, undan tashqari tepa tomonida bunkeri bo'ladi. Bu bunkeriga bemalol don mahsulotlaringiz va poliz ekinlaringizni, pomidor, bodring, karam, shunga o'xshagan boshqa turdagi baqlajon deysizmi, shunga o'xshagan narsalarni solib qo'yadigan bo'lsangiz, makkalaringizni сотка si bilan soladigan bo'lsangiz, sizga bu tomondan yorma holatiga keltirib, 2 sm, 3 sm qilib maydalab chiqarib bera oladi. Xo'p, bu дробилка mizda ishlash prinsipi motor orqali, электрический motor orqali bo'ladi. 220 tokda ishlaydi, akalar. Xohlaganlarga 380 ga ham ishlaydigan qilib bera olamiz. Ikkitadan ремень lar bilan jihozlangan bo'ladi. E'tibor berishlaringiz mumkin. Bularni motorini sifati, akalar, uyingizda tokka qarab turib motorlarni o'zgartirib berish imkoniyatlari bor. Bu degani ba'zi bir joylarda 180, 200, 210, 220 bo'ladi. Shuning uchun motorlarni har xil assortimentdan olib kelib qo'yganmiz. Bu degani 3 kilovat, 5 kilovat, 6 kilovat, 6,5, har xil varianti bor. Kelsalaring, bularni motorlarni moslab, tayyorlab beramiz. Xudo xohlasa, uyingizga olib borib, shuni suqqaningizda ishlaydigan darajada qilib beramiz. Bundan tashqari, e'tibor berishlaringiz mumkin, bunkerli variantini tanishtirib o'tdik. Bu esa bunkersiz varianti bo'ladi. Bunkersiz variantini ham ishlash prinsipi bir xil. Lentamiz ishga tushadi. Ichki tomon shneklari yordamida ichkariga olib kirib olgandan keyin pichoqlari yordamida maydalab sizga 1, 1,5, 2 santimetrgacha chiqarib bera oladi. Xo'p, undan tashqari, e'tibor berishlaringiz mumkin, bularda ham oldi tomon pichoqlari ko'proq qilib ishlangan bo'ladi. Bu degani poya mahsulotlaringiz va undan tashqari beyda mahsulotlaringiz chiqarayotgan paytingiz eng mayini 1, 1,5, 2 santimetrgacha chiqarib berish imkoniyatlari bor. Xo'p, bu дробилка larimizni hozirgi paytda chorvadorlik bilan shug'ullanadigan akalarimiz bemalol olib foydalanishlaringiz mumkin. Fermalarga, uyingizga, xo'jaligingizga olib foydalanish uchun mo'ljallangan hisoblanadi. Bu дробилка larimizni hozirgi paytda, aytib o'tganimdek, 3 kilovatli motorligidan boshlab 6,5 kilovatli motorli variantlarigacha bor. Bularimizni hozirgi paytda alyumin обмотка li eng arzon modellarini 4 million so'mdan boshlab, motorlari agarda o'zgarib, mis обмотка li mana bu дробилка mizga qo'yilgan motorlardan qo'yiladigan bo'lsa, narxlari 6,5 million so'mgacha chiqadi, akalar. Bu degani 4 million, 4,5, 5 million, 6 million, 6,5 milliongacha har xil modeli bo'ladi. Kelsalaring, bularni narxlari, дробилка larimizni tanishtiramiz va shunga qarab narxlarni kelishtirib beramiz. Uyingizda tok past bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha motorni yaxshiroq variantdan qo'ydirib olishlaringizni tavsiya beramiz. Bu lentali дробилка larimizni hozirgi paytda bizni do'konlarimizdan kelib, xohlagan assortimentingizdan tanlab olish imkoniyatlaringiz bor. Доставка larimiz ham kelishilgan holatda 12 ta viloyatga bor, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Bizni manzillarimiz so'ragan akalarimiz uchun manzillarimiz Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agroservis do'koni. Mana shu turdagi qishloq xo'jaligi texnikalarini eng arzon joyi va оптом bazasi hisoblanadi. Ekranga nomerlarni qoldirdim. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, bizni do'konlarimizdan sonlari chegaralanmagan holatda xarid qilib olishlaringiz mumkin. Xo'p, akalar, bo'lmasa bitta ishlash jarayonlarini ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Keyin yana ham batafsilroq ma'lumotlarni tanishtirishga harakat qilamiz. Bitta ishlash videosini ko'rib chiqamiz. Videomizni boshladik. Tokimiz 290.